Ulug'i bor aka ukalarga qo'shqani zo'r, xudo xohlasa. Zo'r variant ekan, Xonani simjum. Yangilayman degan aka ukalarga. Simjum variantidan Dumbalari ham qidirganlarga. Tikka. Tik dumba, mana, e'tibor berasizlar. Qurushlarni ko'ryapsiz. Haqiqiy стойка lari ham juda chiroyli ekan, mana. Zo'rni boqaman dedingizmi? Mana, haqiqiy zo'rlari, mana. Yoshidan Shu yerda boqaman ekan. degan akalar uchun, mana. Hop. Maxsus. Laykni bosib qo'ying shu joylashini qarang. Mana tumshug'ida. Pasht. Бирка si 77 46 ekan, avvalambor. KG ekan, mana, haqiqiy. Mana. Obunachilar. Orqasini qarang, yurak. Obunachilar. Eti ham zo'r. Yengil olib qo'yilgan. Abrarbek, xudo xohlasa, buni yeb-ichishdan umuman muammosi yo'q. Yebish zo'r. Bir hafta emas, 10 kun garantiya beraveraman. 10 kun garantiya berasiz. Haqiqiy Yeb-ichishga. Jullarni olib, ishlovlarni berib qo'yilgan ekan, quloq tashlab turishlariga hamma yoqqa e'tibor berasizlar. Naq bo'g'ozlardan ekan. Oxirigacha ko'rib turasizlar. Abrarbek, xudo xohlasa, naq bo'g'oz bular. Xudo xohlasa, naq bo'g'oz. 5-10 kunda tug'adigan bo'g'ozlar, xudo xohlasa. Mana hali Mana tish buzmagan. Hali tish buzmagan. Ushlab turing o'shanday. Shuni ushlab turing. Badallari ham zo'r. Mana. Yelimini ko'rsating. Mana, yelim tashlab qo'ygan. Yoshini qidirgan obunachilarimizga haqiqiy zo'rlardan, yoshlardan yetib keldi. Videoni kuzatmasdan oxirigacha ko'rib turasizlar. Sizlar uchun foydali, manfaatli video bo'ladi degan umiddamiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, qo'y chorva ishqibozlari, hurmatli obunachilar. Uzoq yaqindan kuzatib kelayotgan aziz aka-ukalar. Aka-ukalar, xudo xohlasa, bugun biz video съёмка larimizni sizlar uchun Namangan viloyati, Namangan tumani Tepa-Qo'rg'on qishlog'idan olib boryapmiz. Video yoqsa, bitta-bittadan like bosib, mana shunaqa urg'och qilib yurgan yor do'stlarga jo'natib qo'yasizlar. Video yoqsa, bittadan like bosib qo'yasizlar. Bugun biz video съёмка larimizda o'sha kanalimizda ancha vaqt chiqmay ketgan o'zimizni akamiz Abrorbekda xonadonlariga keldik. Abrorbek, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Biroz yaxshi kelib oldingizmi? Yaxshi, rahmat. Obunachilar, assalomu alaykum hammalaringga. Съёмка larni boshladi. Abrorbek, kanalda ko'rinmay ketdingiz. Ha, endi ishlar bilan band bo'lib qoldik. Xudo xohlasa, qo'ylar zo'rini olib kelib qo'ydik. Xudo xohlasa. Zo'rlardan, ha, xudo xohlasa. Liniyalilari, yarchkalaridan. Liniyasi bori ham bor. Hammasi liniyasi boridan bor. Xudo Mana, xohlasa. liniyasi boridan bor. Bugunga, xudo xohlasa, 3-4 partiya bor qo'ylar. 3-4 partiya. Zo'rlari bor, xudo xohlasa. Xudo xohlasa, zo'rlardan chiqarib berasiz. Birinchi partiyaga yarchkalaridan, siz yoqtirgan qo'ylardan olib kelib qo'ydik. Mana, haqiqiy Yunglarini og'izib, xudo xohlasa, ishlovini berib qo'yilgan, jullarni olib, ha. Yunglar olib qo'yilgan. Faqat boqish kerak bularni. Boqish kerak, maza qilib. Xudo xohlasa. Mana, mehrni berib boqaverasizlar. Haqiqiy, mana, yemlarga, mana, o'zi tashlanib turibdi qo'ylar, mana, yeb ichishlardan umuman Yemishlari zo'r. Mana, muammosi yo'q ekan. Mana, orqa boshlaridan qaranglar, mana. Makkani yeyilishini qara. Mana, Tovuq haqiqiy. ham undan yemaydi, tovuq. Mana, hurmatli obunachilar, oxirigacha ko'rib turasizlar. Abrarbek, mana shu ko'k bo'g'ozga o'xshayapti. O'sha bo'g'oz. Yelimi ko'chib qolgan ekan. Hurmatli obunachilar, mana, yelimi ko'chgani ham bor ekan. Abrarbek, Bo'g'oz deb bermaymiz. Aha. To'g'li qo'ylar. To'g'ri qo'ylar. Yoshlari 8 oylik atrofi. 8 oylik atrofi. 9 oylik atrofi. Bo'g'ozda bermaysiz, xudo xohlasa, 50-50, ha? Ha, xudo xohlasa, qo'chqor qo'shib olishaveradi. Bir 2 oy, 3 oydan keyin yozda qo'shib olsa, xudo xohlasa, qishig'a, xudo xohlasa, bora oladi. Bugun partiyamizda qanaqa qo'ylar chiqadi? Qo'chqorlar ham chiqadimi? Qo'chqorlar bor, zo'r bo'g'oz qo'ylar bor. Naq bo'g'ozlar ham bor, ha? Ha, naq bo'g'ozlar. O'rangizni ham ko'rdim, naq bo'g'ozlari ham bor ekan. Oxirigacha ko'rib turasizlar, hurmatli obunachilar. Haqiqiy foydali, qiziqarli video bo'ladi degan umiddamiz sizlarga. Abrarbek, bular sekin-sekin ma'lumotni yana beraveramiz. Bular yeb turishdi, uning bo'yini o'lchab beraman. Eng kattarog'ini o'lchaymiz endi. Bo'ldi. Bitta katta, bitta kichik o'lchab beraylik. Mana, yerdan balandlik. Qo'y pisib olyapti, Abrarbek. Qo'y pisib olyapti. Bu ham yegisi kelib turibdi-da, ana shu. Mana. Mana, hurmatli obunachilar, qanaqa bo'lsa uraverasizlar, mana. Ko'ryapsiz? Ha. 75 kilosimi? Ha, shunday. Ya 80 ga yaqinmi? 80 ga yaqin, 80 dan jicha ozgina oshadi, Abrarbek. Ozgina. 80 dan Qo'lingizni bir qo'ying-da shuni. Ha. Qo'lingizni bir qo'ying. Mana. 80 aka, 80 aka. 80 chiqqan bo'lsa, 80. 75 ga olishaveradi. 75 ga olishaveradi, ha, hammasini. 75 kilosga olishaveradi. Jonivorlar yeyishini qaranglar. Yeb ichishdan umuman muammosi yo'q ekan. Muammo yo'q. Haqiqiy zo'r ekan. Mana, yurish turishlari ham haqiqiy zo'r ekan, mana. Uzoqdan video qilib beryapman sizlarga, mana. Mana, haqiqiy yosh variantlari. Yoshlarni qidirdingizmi? Mana, yoshi. Yoshidan boqaman degan aka ukalar uchun maxsus olib kelib qo'ydim. Soni 7 dona. 7 Bir dona. qo'ra. Birinchi partiyamizga 7 dona bir qo'ra. Xudo xohlasa, shoshilib aloqa chiqarasizlar basam nomerlarga. Xo'p, Abrarbek, buni xudo xohlasa yeb ishlariga garantiya berasiz. Endi buni, Abrarbek, buni narxiga o'taveramiz. Keyin yana ozgincha ma'lumot. Narxini, xudo xohlasa, bir joyga olishsin, 5 million 600 dan beraman hammasini. 5 million 600 dan. Liniyasi bor lekin, so'rab olishi, telefon qilsa aytaman qaysi qaysi liniyadan, lekin bitta liniya emas. Har xil liniya, ha. Har xil liniya. Quloq joylash garbonislarni o'zi bilib turibdi, Qirg'iziston qo'ylari. Mana. Quloqlarida E'tibor baldog'i yo'q bo'lsa ham, shu Qirg'iziston qo'ylari. Hali Qirg'iziston qo'ylari. taqilmagan bularga. Telefon qilib odamga o'zingiz ma'lumotini berasiz. Ma'lumotini beraman, Abrorbek, xudo 5 million 600 dan deyapsan bir joyga. Aha. Tanlab olishi qanday bo'ladi? Tanlab olishga plusi bor lekin. Minusi yo'q lekin. Plusi Abrorbek, bor. bunday qilamiz. Xo'p. Hammasini bir joyga olishadi, tekis 5 million 500 dan ketaveradi, Abrorbek. O'zi yaxshi aytdim narxini, yengil aytdim. Yo'q, endi isib ketyapti. kun ham isib ketyapti. Pastdan olib turib sotish kerak bularni. Qo'ylar mana boshini yegib olyapti, qo'ylar pishib olyapti. Shunga Abrorbek, ha, 5 million 500 dan ketaversin. Agar yana ishqibozi chiqib qolsa, agar bir joyga yana o'tib beradigan joy bo'lsa, yana o'zingiz o'tib beraverasiz, Abrorbek. Like bosishsin, kommentga yaxshi deb fikrlar bildirib, otangga rahmat deyishsa, xudo xohlasa 5 million 500 dan beraman. Lekin like bosib qo'yishsin, xudo xohlasa. Qo'ylarni sifatlisini olib kelganman bugun, xudo xohlasa. Bo'ldi. Oxirigacha ko'rib turasizlar. Olamga barakasini bersin sotganga. Bo'ldi. Qo'ylar chiroyli lekin hammasi bir-biridan. Linasi bor, mana tumshuqlari ham oppoq, haqiqiy quloq tashlab turishlariga e'tibor Qo'y berasiz. ko'rsating, rangi ham zo'rda, xudo xohlasa. Разрез lari ham. Hamma yo'g'i kelishgan ekan. Boqadigan qo'ylar, xudo xohlasa. Yeb ishlarda umuman muammosi yo'q ekan. Bo'ldi, Abrorbek, yo bo'lsa 5 million 500 ming so'mdan bir joyga ketaveradi, ha? Ketaveradi. Xudo xohlasa yana ozgina xayr husnatga o'tib berasizmi bir joyga? Telefon qilishsin, bitta o'tib beraman yana. Ishlarni bitirib berasiz, telefon odamni. Bo'ldi. Odiy bo'lib Toshkentgacha. Доставка qilib beraman. Bo'ldi, доставка si ichida oylik bo'lib Toshkentgacha ketaverar ekan. Keyingi partiyaga o'taveramiz, Abrorbek. Ko'ramiz sekin. Bo'ldi, bizda endi keyingi partiya. Hurmatli obunachilar, bizda endi keyingi partiya, keyingi partiyamizga qo'chqorlar ekan, xudo xohlasa. Oxirigacha ko'rib turasizlar. Qo'llarni e'tibor berasizlar. Mana bu fotoga turishlariga qaranglar. Haqiqiy zo'r variantlardan ekan. Abrorbek, ikkinchi partiyamizga qo'chqorlar ekan bu yerda. Qo'chqorlar, qo'zi qo'chqorlar. Qo'zi qo'chqorlar. Tish buzmagan. Nimaga hali qo'zilar? Hali qo'zi. Nechalik? 8 oy, 7 oylar atrofi. 7-8 oy atrofida. Bo'ylari ham zo'r, etlari ham zo'r. Yungini olib qo'yilgan bularni ham. Mana et boshlari ham yaxshi ekan. Dumbalarni qarang. Tik dumba ekan. Dumbasini qarang. Hammasi shunaqa. Mana shu Bir-biridan chiroyli. Mana shu oq juda chiroyli ekan, Abrorbek. Ha. Qulog'i nechi chiqar ekan, Abrorbek? Qulog'i ham. Qulog'i bir 19-20 atrof chiqib qoladi. 19-20 atrofida. Qulog'ida sirg'alari ham bor. Mana bu ham juda chiroyli narsa ekan. Bu yerda yomoni yo'q ekan, Abrorbek. Xudo xohlasa hammasi chiroyli. Bizda xunugi bo'lmaydi, xudo xohlasa. Mana yerkalarni ko'rasizlar, Qirg'iziston Bishkekdan keltirilgan горбонос larga e'tibor berasizlar. Quloq joylashuv. Hamma yog'i kelishgan qo'chqorlar haqiqiy zo'r ekan, haqiqiy. E'tiborlari ham Boqib qo'yaman degan aka ukalarimiz uchun maxsus. Oyoqlari. Oldilaridan oling. Ko'kraklarini qarang, to'shlarini qarang. Bu qarang, turishlar. Mana, hurmatli obunachilar, Bu qarang. Qo'chqorlar haqiqiy zo'r ekan. Bir-biridan chiroyli. U orqasidagi kattaroq lekin bulardan ko'ra. Ha, mana bu tumori bori kattarog'i. Ha, sal kattaroq. Go'dasi ozgincha kattaroq ekan, hurmatli obunachilar. Lekin dumbasi ham, orqasi ham hamma zo'r ekan, ha? kelishgan, xudo xohlasa. Mana oyoq kiyimlarga e'tibor berasizlar, oyoqlari ham haqiqiy baquvvat, мощный ekan, haqiqiy zo'r ekan. Ko'rsataman-da sizga. Sekin. Qo'ylar dumbalarni ko'rsataman. To'xtab turing, mana. Mana bo'yini ham сразу Orqa разрез, mana до конца ekan. Mana yerdan balandligi, Noto'g'ri qo'yibman mana. Yerdan balandligi mana, hurmatli. Mana. 85 ga ozgina 1 sent kam ekan, Abrorbek. 85 mi? Ha, 1 sent. 80 plyusga olishyapsiz. 80 plyusga ketaveradi. 85 bo'lsa bonus yo'q. Mana bular Ozgina plyus minusi borda. Ozgina plyus minusi bor ekan, hurmatli obunachilar. Mana sifatiga ko'rsataymi sizga? Shunday oqdan bir ushlab ko'rsataylik shuni. Mana, hurmatli obunachilar. Quloq joylashini qarang. Mana tumshug'ida. Pasht. Berkasi 77 46 ekan, Abrorbek. KG ekan, mana haqiqiy. Mana. Obunachilar. Orqasini qarang, yurak. Obunachilar. Eti ham zo'r. Yengil olib qo'yilgan. E'tiboshi ham yaxshi ekan, hurmatli obunachilar. Mana, hurmatli obunachilar, haqiqiy yaxshi zo'ridan mana, xudo xohlasa. Abrorbek, xudo xohlasa buni yeb ichishdan umuman muammosi yo'q. Yeb ichish zo'r. Bir hafta emas, 10 kun garantiya beraveraman. 10 kun garantiya berasiz. Haqiqiy jullarni olib, ishlovlarni berib qo'yilgan ekan, quloq tashlab turishlariga hamma yoqqa e'tibor berasizlar. Xo'p, buni maqtaganimiz bilan bu qo'y tuya bo'lib qolmaydi, Abrorbek. Xudo xohlasa. Xo'p, endi buni bo'ylarini ko'rsatdik. Yeb ichishlar garantiyani berdingiz. Bo'ylari 80 plyus. Доставка lar o'sha telefon qilgan Odamga odamga bo'ylab Toshkentgacha yetkazib beraman. Ha, yana telefon qilgan odamga xudo xohlasa qolgan ma'lumotlarni beraverasiz. Abrorbek, buni narxiga o'taveramiz endi. Buni bir joyga Xudo xohlasa 6 million 600 dan beraman, hammasini olishsin bir joyga. Abrorbek, Zotga, lekin bularni ham xudo xohlasa liniyalari bor. Bunday qilamiz, Abrorbek. Bishkekdan kelgan. Qirg'iziston Bishkekdan kelgan, xudo xohlasa. Ko'rdik. Xo'p, Abrorbek, tekislab berishadi, 6 million 500 ming so'mdan berishadi. Bir joyga olishadi. Bularga ham o't beraymi 100 ming? O'tib berasiz Mayli, bunga. bo'pti. Hech kim aytgani sotilmaydi. 6 million 500 dan beraman, to'rttalasini olishsin. Telefon qilsa yana sunnatiga ozgina o'tib beraman. Yana o'tib beradigan joy bor. O'tib beraman. Abrarbek, bu qo'chqorlardan so'rashib bitta, urg'ochilardan bir ikkita qilib so'rashsa, unga ham kelishtirib video qilib berasizmi o'zingiz? Ha, xudo xohlasa tanlashib, skrinshot qilib, mana shuni olaman deyishsa, xudo xohlasa sotilib ketib qolmagan bo'lsa, xudo xohlasa qilib berilaveradi. Qo'chqor sovliq qilib o'zingiz aralashtirib xillab beraverasiz, xudo xohlasa bo'ypaslarga xillab. Qo'chqorlar yaxshi lekin. Mana, hurmatli obunachilar, sizlarga tavsiya qilib qolaman. Qo'chqorlardan o'nglar, urg'ochilardan o'nglar, xudo xohlasa. Arzon qilib beraverasiz yana. Ha, xudo xohlasa endi Arashan aka liniyasi bor ekanda 1000 dollar, 2000 dollar qo'yganimiz yo'q. Yengil-yengil qo'yyapmiz, xudo xohlasa. Olib maza qilib boqishsin. Bo'ldi, hurmatli obunachilar, bemalol aloqa chiqarasizlar, xudo xohlasa xayr sunnatiga yana bir joyga ketsa, yana o'tib beradigan joyi bor ekan. Xo'p, Abrarbek, xudo xohlasa aloqa chiqishaveradi, xayr sunnatiga yana o'tib beradi chiroyli qilib. Xudo xohlasa. Keyingi partiyaga o'tiramizmi? O'tiramiz keyingi partiya. Bo'ldi, bizda endi keyingi partiya. Bizda endi keyingi partiyamizga bo'g'oz dedingiz, Abrarbek, bu? Bo'g'oz. Ko'rsatib qo'ying shuni. Yelim ko'chib qolgan ekan, obunachilar. Ko'chib qolgan, xudo xohlasa mana tishi ham ikki tish mana. Ikki tish. Tamom. Bunisi nima, Abrarbek, bunisi? Bir oy emas, 20 kun ichida tug'adi birinchi qoringa. 20 kunga, xudo xohlasa birinchi qoringa bo'g'oz ekan. Qo'chqor bu 8 oylik atrofi bu. Bu qo'chqor bu. Qo'zi hali. Hali qo'zi. Shunday ushlab turing, Abrarbek, shunday. Orqalaridan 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 bir ko'rsatib qo'yaylik oldin. Simjun. Obunachilar. Mana bir jup simjun variant ekan. Bu yoqda oling, bu yoqda oling. Haqiqiy zo'rlardan ekan mana. Garbonoslari ham juda chiroyli, Oq yarashgan yuzidan kelgan. Chiroyligida olaman degan obunachilar uchun. Mana Bo'g'oz tumshuqlari oq, mana ko'zini oldilari ham oppoq ekan. Buniki ham xuddi shunday, tumshuqlari oppoq. Mana bu urg'ochi, bunisi qo'chqor ekan. Ikkalasi ham simjun variantdan ekan. Xo'p, bunisini tishini ikki tish ekan. Buni 8 Ko'rding? oylik. Buniki 8 oylik qo'zi ekan hali jonivor. Yeb ichishdan muammosi yo'q bir. Tishlari 10 kunga garantiya beraveraman. Xudo xohlasa bemalol yedirib ichib Rajab ekansiz. bitta gapda buni 20 kun ichida tug'ib qo'yishi mumkin. Mana 20 kun ichida, lekin 20 kundan o'tib ketmaydi. 20 kun. Yerini ham piyodadan katta bo'lib qolgan. Qizi yotibdi. Turishlarini qarang, Qirg'izistonni qo'yida. Sifatiga e'tibor berasizlar, стойка lariga e'tibor berasizlar. Oldilari ham haqiqiy Yungini chiroyli. olmadik. Aha. Chunki kalta junda bu. Ha, kalta Ham jun. desa bo'g'ozlik uchun picha qiynaladi deb olmadik yungini. Xudo xohlasa. Mana bu ham Ondan keyin olib qo'yilaveradi. simjun variantdan ekan, oldidagi ham Bular qo'chqor. simjun to'kilyapti bu qo'chqor. O'zi to'kiladigan variantdan ekan, Abrarbek bular. Mana. Oldin nima ko'rsatib beraman sizlarga. Obunachilar, xudo xohlasa yaxshi variantda. Ichlari zo'r, xudo xohlasa. Aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa. Bo'ldi. Yengil qilib beraman. Naq bo'g'ozi ekan, naq bo'g'ozi, uni naq bo'g'ozini qidirgan odamga mana ish bo'g'oziga xudo Birinchi xohlasa qoringa, hali tug'magan. qo'yib olaman degan obunachilarimizga tavsiya qilib qolamiz. Abrarbek, kunlar juda isib ketyapti. Isib ketyapti. Ha. Buni bo'ybasini nechiga beramiz buni bo'ybasini? Bo'yba 80 plus bular. 80 plus. Ha. 80 Qo'chqor plus. 85 chiqsa kerak. Qo'chqor 85. Ha. Qo'chqor haqiqiy. Mana it boshi ham yaxshi ekan. Qo'chqor ham qarang, oq yuzidan quloq joylashishlari yaxshi. Quloq but-butun. Oyoq kengliklari zo'r. O'zi to'laydigan variantdan. Barazliklarni ko'rsating. O'sha Mana разрез orqadan to'layotgan variant ekan, hurmatli obunachilar. Abrarbek, buni qolgan ma'lumotlarni obunachilarimizga o'zingiz beraverasiz. Telefon qilgan odamga ishqibozga beraverasiz. Narxiga o'taveraylik buni. Narxinimi? Ha. Bitta gapiraman, o'sha o't berishi yo'q lekin. Tekis 15 millionga beraman ikkalasini. 15 million so'mga. 15 million so'mga beraman. Ikkalasi ketaveradi. Oddiy bo'lib Toshkentgacha. Telefon qilgan odamga yengil o't beraman, lekin 15 milliondan uncha ko'p o'tar deyman. Lekin Bo'ldi. naqdda bo'lyapti xolos birinchi qoringa. Endi bu qanaqa tug'ar bilmayman, lekin zo'r tug'ishi mumkin. O'sha Qirg'izistondan qochgan. Qirg'izistonda o'zi kelgan. Qo'chqorni u yerda yaxshisini qo'shishadi, hurmatli obunachilar. O'sha yerda kelgan. Mana haqiqiy Liniyasi liniyasi bor ekan. Xudo xohlasa telefon qilaverasiz. Mana hurmatli obunachilar, qiziqqanlar shoshilib aloqa chiqarasizlar. Xudo xohlasa yaxshi zo'r varianti. Yaxshisi kelganda shoshilib olib qo'yaverasizlar. Keyin rahmat deyman. Abrarbek o'zlaring aytaveradi. Abrarbek, xudo xohlasa bu so'nggi partiyamizmidi? Yo'q, keyingi partiyalar ham bor. Aka, Yana bor. uyda olamiz qolganini. Bu yerda qo'ylar bor. Katta katta qo'ylar bor. Naq bo'g'ozlari bor. Qo'chqorni ham 90 plusligi bor. Qo'chqorda ham 90 pluslikdan bor. Xudo xohlasa. Oxirigacha ko'rib turasizlar, hurmatli obunachilar. Chiroylilari bor. Yani. Chiroyli, haqiqiy naq bo'g'ozlardan bor ekan. Bizda endi keyingi partiya. Hurmatli obunachilar, bizda endi keyingi partiya, keyingi partiyamizga haqiqiy naq bo'g'ozlardan ekan. Oxirigacha ko'rib turasizlar. Abrorbek, xudo xohlasa naq bo'g'oz bular. Xudo xohlasa naq bo'g'oz, 5-10 kunda tug'adigan bo'g'ozlar xudo xohlasa. Qachon tug'ishini точно bilmayman, lekin naq. Orqalarini ko'rsating, Murodjon. Orqalari ham juda chiroyli. Yelimlari ko'chib qo'ygan ekan. Hurmatli obunachilar, mana yelim tashlab qo'ygan. Murodjon, самое главное, bular yosh. Hali yosh, ha, xudo Mana xohlasa. shu birinchidarini ko'rsating. Birinchidan hali qo'zi. Hali qo'zi. Ha. Mana bunisi jonivor hali qo'zi ekan. Bunisi ikki tishdan to'rt tishga endi buzilgan. Mana shu birinchidagisi. Bunisi to'rt tishda. Birinchi, ikkinchi qoringa bo'g'oz. Birinchi, ikkinchi qoringa bo'g'oz. Xudo xohlasa. Yoshini qidirganlarga ham haqiqiy mana yuz boshlar, yuzlari ham juda tiniq ekan, haqiqiy jonivorlar. Badallari ham zo'r ekan, ha, Abrorbek? Tishini qara. Mana, hurmatli obunachilar. Ha, tish buzmagan. Hali tish buzmagan tish. Ushlab turing o'shanda. Shuni ushlab turing. Badallari ham zo'r. Mana. Yelimini ko'rsating. Mana yelim tashlab qo'ygan. Xudo xohlasa bir hafta u yoq bu yoqda tug'ib qolar ekan, ha? Xudo xohlasa endi. Simjun variantdan ekan, hurmatli obunachilar. Garbonoslar, quloq joylashlari hamma Haqiqiy yoq yuzlari joyida. ham tiniq ekan. Quloqlarni ko'rsatib qo'yaylik. Mana. Quloq boshlari ham Quloqlari but-butun ekan, ha? Ha. Quloq boshlari but-butun. Bo'ylari 85 atrofi. 85 atrofida. 80 chiqmaydi, 80 dan baland. 80 dan baland. O'lchanmagan, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa haqiqiy zo'r variant. Narigisini ushlab beraman. Nargisini ushlab ko'rsating. Raja ushladik mana qo'yni ham. Xudo xohlasa mana. Tishini сразу ko'rsatib ketdi mana. To'rt tish. To'rt tish. O'ta chorsak. Dumbalarini ko'rsating. O'shanda ushlab. Badani ham zo'r, xudo xohlasa. Mana. Yemini yeb turgan. Bu ham bo'g'oz. Yeb turgan yuzlari oppoq To'rt ekan. tish, xudo xohlasa. Quloq boshlari To'rt but tishga butun endi ekan, ha. Oq yuzidan mana. Oq yuzidan so'raganlarga haqiqiy Naq bo'g'ozlar kerak bo'lsa, xudo xohlasa aloqaga chiqaverasizlar. Eng yosh variantlardan ekan, hurmatli obunachilar. Oyoqlari ham stakan tuyoq ekan. Yurishlarini qarang. Yurushlari ham zo'r, stokalari ham, Jasad juda katta lekin videoda kichkina ko'rinayotgandir balki. Jasadlari ham, et boshlari ham yaxshi ekan. Xudo xohlasa, ularni ham yeb ichishdan umuman ayb nuqson yo'q, ha? Zo'r, xudo xohlasa. Bir hafta sinab olishaveradi, biz obunachilar. Bir hafta sinovi bor, xudo xohlasa, yeb ichishlariga. Bir hafta bemalol sinab olarkansiz. Qo'zini qarang, qo'zi hozirdan shunchalik. Agar shundan shag'a yana bo'yi o'sadi, xudo xohlasa. 90 95 bo'lib ketadi. Hurmatli obunachilar, olib tashlab qo'yishni tavsiya qilaman sizlarga. Mana ikkalasi bir joyda turgan ekan. Qo'zi shu bir hafta atrofida tug'ib qoladi. Hali tishi buzguncha bu yana tug'adi, xudo xohlasa. Nima deysiz, Abrarbek? Zo'r bo'ladi aka. Mana haqiqiy mana stoykalari ham juda chiroyli ekan mana. Zo'rini boqaman dedingizmi? Mana haqiqiy zo'rlari mana. Yoshidan Shu yerda boqaman ekan. Degan akalar uchun mana. Hop. Maxsus. O'zimiz Laykni bosib qo'ying o'sha yerga. Hop, o'zimizda akamiz uyida, hop, qo'rada olyapmiz mana o'zimizda. Hop, Abrorbek, endi buni qizil joyi narxida Abrorbek. Maqtamaylik. Qo'y o'zini maqtasin. Narxiga o'taveramiz, Abrorbek. Videoda ko'ryapmiz, bunaqalar 1000 dollar, 10 million deyishadi. 10 million pastda beraman ikkalasi, 10 milliondan. Nechi pul qilib berasiz biz obunachilarga? 10 milliondan o'tib beraman. 9 million 200 dan beraman. 9 million 200 dan? Ha, xudo xohlasa chiroyli qilib yetkazib olib borib beraman. Abrorbek, 9 million 200 demang. 9 million 200 Yo'q, dan beraman. Доставка lar yetkazib beraman, xudo xohlasa. Qo'yni qarang, yoshda hali. Yo'q, to'g'ri, yosh u. Birinchi, ikkinchi qoringa. U undaqa 6-8 tish emas. Qarib ketmagan. Abrorbek, bitta olamiz desa ham sotaverasizmi? Ha, bittasini olaman deyishgan. Yarimtasini ham sotilaveradi. Bo'ldi. Qo'y ko'p. Xo'p, Abrorbek, yo'qsa bunday qilaylik. Xo'p, cho'zmaylik videoni. Tekis 9 dan berishsin. Ikki jupiga. Yaxshi aytdimi, Murodjon? Jupiga 9 dan berishsin. Agar yakka olishsa, kelishaverasiz o'zingiz. Bo'ldi, laykni bosishsin. Kommentariyada yaxshi fikrlarni bildirib qo'yilsa, xudo xohlasa 9 dan beraman. Доставка larni qilib beraman. Bo'ldi. Доставка lar ham? Barakasini bersin. Vodiy bo'ylab Toshkentgacha Xudo xohlasa. ichida ketaverar ekan, xudo xohlasa. Yoqqanini olaverasizlar. Xudo jup ham sotilaveradi, doni ham sotilaveradi. Qo'yni Bo'ldi. ko'ryapsiz stoykalarni. Xo'p, keyingi partiyaga o'tamiz, Abrorbek. Keyingi partiya qo'chqor zo'ri bor, xudo xohlasa. Qo'chqor zo'ri bor, a? Dahshat qo'zisi bor. Bu ham shu yerda. Ha, shu yerda. Bo'ldi. Bizda endi, hurmatli obunachilar, keyingi partiya. Hurmatli obunachilar, bizda so'nggi partiya deyaptilar. Haqiqiy qo'chqordi. Zo'r ekan, Abrorbek. Ha, Murodjon, so'nggi partiyaga qo'chqor zo'rini olib qo'yganman, xudo xohlasa. Urug'liqqa. Urug'liq. Tayyor. Xudo xohlasa 11 oylik. Qo'zi mana qara. 11 Tish oylik. buzmagan hali. Hali tish buzmagan ekan jonivor. Quloq boshlari Quloq but-butun, boshlari oq yuz, but-butun, haqiqiy. Oq quloq, oq tumshug'idan so'raganlar uchun. Oq quloq, oq tumshuq so'raganlarga Ha, ko'rsa mana xudo belgilari xohlasa. turibdi. E'tiboshi ham E'tiboshi juda zo'r ham ekan, a? zo'r. Razrez Razrezlari ham ko'rsatib qo'ying. zo'r. Razrez ham mana haqiqiy zo'r. Bo'ylari ham 90 plus. 90 plus. 90 plus bo'ylari. Mana. Xolos. Qo'y haqiqiy zo'r narsa ekan mana. Qo'yga qo'shgani tavsiya qilib qolamiz. Xudo xohlasa. Haqiqiy zo'r variant ekan mana. Hurmatli obunachilar, qo'chqorimizni ozgina. Sho'xroq ekan. Sherlarni oldida qochib ketib qolyapti. Qo'ldan kelgancha sizlarga yoritib beramiz. Shu yerda ma'lumotini Abrabek beraveramiz buni tez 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 tez. Xudo xohlasa, Chiroyli. Ko'ryapsiz, Murodjon. Стойка lari zo'r ekan, a? Chars qo'y. Xudo xohlasa. Sog'lig'i bor aka ukalarga qo'shqani zo'r. Xudo xohlasa. Zo'r variant ekan, a? Xonani Simjum. yangilayman degan aka ukalarga. Simjum variantidan Dumbalari ham qidirganlarga. tikka. Tik dumba, mana e'tibor berasizlar. Qurushlarni ko'ryapsiz, a? Haqiqiy zo'r narsa ekan, a, Abrabek? Xudo xohlasa, класс. Xo'p. Xudo xohlasa, yeb ishlardan aybi nuqsoni yo'q. Ishlari zo'r. Bir hafta emas, 10 kun garantiya beraveraman buni. 10 kun garantiya berasiz. Xudo xohlasa. Chiroyli lekin. Haqiqiy O'ta oq yuzidan. Yuzlari zo'r ekan mana. Eti boshi ham yaxshi ekan, haqiqiy jonivor. Mana. Zo'rini qidirdingizmi? Juni ham simjun, xudo xohlasa. Simjun variantda. Simjun. Abrabek, buni hozir bizga ozgina qiyinchilik tug'diryapti. So'nggi partiya dedingiz. Buni narxiga o'taveramiz, qolgan ma'lumotlarni Narxi nima? Xudo xohlasa, dollarda qo'ymaymiz, so'mda qo'yamiz. Bo'ldi, so'mda qo'yavering. Tekis 12 million berishadi. Доставка larni vodiy bo'ylab Toshkentga yetkazib beraman. Доставка si ichida o'zingiz yetkazib olib berasiz. Beraman. Agar sog'liqlar bilan birga olaman, qo'shib olaman deyishsa, ozgina sunnatiga o'tib beraman. Ya'ni o'tib beradi, ha? O'tib beraman. O'tib beradigan joyi bor ekan. Ishqiboz odamga sotaman lekin Ishqiboziga? Ishqiboziga sotaman. Ishqibozi aloqa chiqar ekansizlar, mana chiqaverasizlar. Abrarbek xudo xohlasa, Zo'r kelgan. xayrni qilib, chiroyli qilib Xudo xohlasa. biz obunachilarga berasiz bu qo'yni. Laykni bosib turinglar, obunachilar. Xudo xohlasa, narxlarni yengil qilib beraman. Xo'p, bizda bu so'nggi partiyamidi? Ha, so'nggi partiya. Bo'ldi. Hurmatli obunachilar, ketkazgan vaqtlaringizga rozi bo'lasizlar. Hamma chamasiga Alloh baraka bersin.